Assalomu alaykum, mani qadrli tomoshabinlarim. Ko'nglingizda kiri yo'q addushi mujiklar. Bolalar, sizlarga bitta maslahatim bor. O'zimizni PUBG'chi Not Shaha, karochi, konkurs qilyapti ekan bolalar. Konkursga qo'yilgan narsalar: 1-o'ringa Ledning 6 account, 2-o'ringa Ledning 5, 3-o'ringa 8100 va 5-o'rindan boshlab 325 ustidan 5 kishiga tarqatilishi mumkin bolalar. Bu 8 omadli İnsonlar orasida meni obunachim aynan siz bo'lishingiz mumkin. Shu uchun Telegram kanalimizga bitta o'tib, bolalar homiylarga bitta obuna bo'lib, tepadan uchastvik qatnashdi. Bitta bosib yaz. Bo'ldi. Aga niyat qilinaveradi. Niyat to'g'ri bo'lsa, qolgani hammasi kibo ketaveradi bolalar. Xullas. Va bu bilan qo'shimcha o'zim UC servisim bolalar. Shuni UC servisimga tas UC'lar sotib olib, PUBG'chilar bemalol bosaverasizlar. Reklama qilgizmoqchi bo'lganlar mana mana shu silkalarga yozasizlar. O'zim javob beraman, kelishamiz. Qanday holatda bo'lsa ham, nimani reklamasi bo'lsa ham, agar bizga to'g'ri kelsa, halol bo'lsa qilaveramiz. Xo'p bolalar, ko'p cho'zmaymiz, bo'pti, mayli cho'zilib ketyapti. Ketdik videoga. Go. Bu haqiqiy qamoqxona. Komandadagi bolalar bilan bu yerga qamaldik 50 soatga. İçkariga ker, qo'lingni orqaga qir, qalsiz harakat qilma. Shunday devorgami? Uni aytganini qilishim kerak. Biz rasman bir xonaga qamaldik Nolan bilan. İşler qalay? Juda yomon. Asosan men, Nolan, komandadagi bolalar hammamiz rozi bo'ldik 50 soatga qamalishga. İşler qalay bolalar? Xuddi uyimdadekman. Bizga aynan mahbuslar kabi muomala qilinadi. Mayli biz qamoqxona ovqatlarini yeymiz. Biz qamoqxonani yuvishimiz va tozalashimiz kerak. Atrofdagi hamma ruhiy hujum ostida mahbus bo'lish nimaligini anglashimiz kerak. Umid qilamanki hamma tayyor. Birinchidan men yotgan kirava juda ham noqulay. Nimagadir o'rnasha olmayapman. Ey, oyog'ingni olmani joyimdan. Yana 49 soat 55 minut vaqt qoldi, lekin hozir zerikib bo'ldi. Nima? Keling, hojat haqida gaplashamiz. Nima deb o'ylaysiz? Yolg'on gapirmayman. Meniki sariq rangda. Ha, aynan, shuni gapirmoqchi edim. Keling, endi tualet haqida gaplashib bo'ldik. Suvni mazasini tatib ko'ramiz. Bu nima edi? Ana ularni qara. Bu suvni ichgandan ko'ra o'lganim yaxshi. Familiya aytinglar. Waddle, Doyle. Bu qanaqa familiya? Men fransuz kanadalikman. Meni familiyammi? Ajdarho. Men keta qolay. Ajdarhoga o'xshaydi siz yuzingiz. Men hali sizlarga qaytaman bolalar. Hoy, buni men emas, u qildi. Men sizlardan qo'rqmayman, bizni olib keting uni ham. Chiroqni o'chir. Biz uxlashimiz kerakmi? Chiroqni o'chir. Yoting joyingizga. Men bugun bu qamoqxonada tunab qolaman, lekin menga adyol berishdi, uni hatto yerga ham solmagan bo'lardim. Iltimos, mana shu joyda videoni pauza qilib, like va obuna bo'lib qo'ying. Yaqinda 100 ga bo'lish niyatidamiz. Qissangizni qo'shib qo'yasiz. Oldindan rahmat. Soat kechasi 3, har doim kechasi yarim tunda mahbuslarni tekshirish uchun qo'riqchilar ulardan laqablarini so'rab chiqishga majbur ekan. Laqabingizni ayting. İsminizni ayting. No. Sizlarning isminiz nima? Jimmy. Nolan. Au! Boshingni urib oldingmi? Yaxshida bo'ling qizlar, ertalab ko'rishguncha. Uyg'oning qizlar, 5 minut va. Tur, tur, chiqa qol. O'z meni turishimdan kechasi yuk mashinasi urib o'rganga o'xshaydi. Menchi yurish qiyin bo'lmasa, mana bu yerga orqama chast tur. Haqiqatan ham nimadir qoidani buzgan odamdek his qilyapman o'zimni. Ha, mayli. Boshxonami? A, bu nima? Ovqat. Amali qamoqxonada birinchi marta ovqatlanishim. Yomon emas, 10 ball ishkarada 4 baho beraman. Xursand bo'lib qo'lni ko'taramiz, chunki hozir qamoq kamerasida emasmiz. U jinniroq. Men kecha kechqurun uxlay olmadim, shuning uchun qo'l ko'tarishga arzimaydi. Biz xonalarimizga qaytyapmiz. Qiziqarli bo'ldi. Cho'milish vaqti. Rezina perchatka nimaga kerak? Chiqsa hammasini ko'rsataman. Men hech qachon qamoqxonada cho'milmaganman. Sochiq, ichki kiyim, ko'ylak va sovun 10 daqiqa vaqting bor. Ular cho'milishimizga ruxsat berishdi, lekin issiq suv yo'q. Menimcha bu haqiqatan ham qiynash. Tingizni yuving. Bu qanaqa tish tozalagich? Bu zajgalkaga o'xshaydi. Bunda qanaqa qilib tishimni tozalayman? Qanday tishimni tozalay? Bundan tishim tozaroq-ku. Mahbuslar, hammomdan chiqing. Nima u qo'lingdagi? Bu tish tozalagich ahvolini qara. Rostdanmi? Sovunim tushib ketdi. Atelab qilganim yo'q. Mahbuslar, shunday qilib biz 10 soat vaqtimizni bu qamoqxonada o'tkazdik. Ha! Biz shunchaki uxlab, gaplashib, o'tirib dam olayotgan edik mana. Dam olish vaqti. Turing. Turinglar, chiqinglar. O'ylashimcha dam olish vaqti. Xo'p, bu yerda endi nima qilishimiz mumkinligini ko'rib chiqamiz. Biz shaxmat o'ynashimiz mumkin, xohlasak televizor ko'rishimiz mumkin va kitoblar.
Bu yerde hamma poker oynaştın biladı mı? Ha? Hop ortaya nama tikip oynayamaz aydınca. Benim pulum yok hazır. Biz bu yerde kartı oynayıp oturgen payetimizde yana bir narsa roy berdi ve cancal başlandı. Oldu bu yerge abadiye kamalgen yokşayımız. Ha Chris uzakıp gitti. Bu yerde vaxt otu yaptı lekin otmaya otkenge yokşaydı. Hay biz şunçaki zavklan yaptık. Çıkarınlar, çıkarınlar. Ey şule. Endi 12 saat vaxt otdu lekin ular çidame yaptı. Bu yerde momo bor santexnik kerak. Darin nima qilding buni? Buni men qilganim yo'q, bolakay. Xonaga, xonaga. Bizni chiqarishmayapti, bu qanaqa muomla bo'ldi. Darin, sen ortiqchasan. Ha, men zerikdim kuchdan. Bolalar tom ma'noda qamoqxonani qo'lga olishga harakat qilishdi, lekin qo'llariga kishan tatilgandan keyin. Qamoqxona yomon ekan. Menimcha ularni yolg'iz qoldirish kerak. Jimmy, bu yerni tozalab bo'lganingizdan keyin hammasi tugaydi. Qo'lida kishanlar bilan noqulay, bu juda jirkanch ko'rinyapti. Xulqingiz yaxshi bo'lsa, yaxshi dam olasiz, agar xulqingiz yomon bo'lsa, mana bunoqa bo'ladi. Men tanaffus paytida uyg'ondim va bu yerda hech kim yo'q. Shuning uchun zerikarli bo'lmasinga, men kitob o'qiyman. Ertalab uyg'ondik. Va biz nolim bilan bugun oshxonada navbatchiligimiz ekan va hammaga ovqat tayyorlashimiz kerak. Oo, bu Cosmic Brown qamoqxonani yaxshi ko'raman. Oo, qamoqdoshlarmi? Jimmy, sen pishiryapsan? Ha, bu juda mazali. Bu yerda babov bor. Hammangiz babov olasiz. Tushunarli, yaxshi. Buncha ko'p babov solding. Darin juda ham och qolgan. Yaxshi, ovqatlaning. Men mayonez yeyman. Biz juda ham bemaza bo'lgan bu qamoqxona ovqatlarini yeb bo'lganimizdan keyin oyun o'ynashga qaror qildik. O'rtaga braun tikib. Menda 2 ta 8, 9 va 10 bor. Menda straight. Yaxshi. Oo, braun maniki. Bu g'irromlik. Hamma braunlarni men yutib oldim. Tugating, qani ketdik. Qana chiqib yig'ilamiz. Devorga orqangizni qilib turing. Yana qo'limizga kishan solishdi, o'ylaymanki bu odatiy hol. Xonalarni tekshirishga kiring. Xonani tekshirish nimaga kerak? Noqonuniy narsalarni tekshirish uchun. Agar xonangizdan noqonuniy narsa topilsa, sizlar jazolanasiz. Hammaga tushunarlimi? Tushunarlimi? Shunda ham 20 soat juda ham yomon o'tyapti. Yana qanaqa yomon narsa bor ekan ularda? Oo, nolanda pichoq bor ekan. Bu xavfsizlik uchun. Nima sen bu bilan ko'tingni himoya qilasanmi? Faqat ko'timni emas. Endi u yolg'iz qoladi. Orqaga qaytaring, qo'yib yuboring meni. Sizlarning xulqingiz yaxshi bo'lgani uchun ko'chaga chiqaramiz sizni. Biz endi tashqariga chiqishimiz mumkin, albatta u yer ham yopiq. Bu yerda basketbol o'ynashimiz mumkin, lekin yomg'ir yog'yapti. Mayli, kim o'ynash xohlaydi? Qo'riqchilar bilan o'ynashimiz mumkinmi 3-3? Tushadimi? Aytishim kerakki, qo'riqchilar biz bilan o'ynashdi va ular biz o'ylagandan yaxshiroq o'ynar ekan. Menimcha xonaga qaytish vaqti keldi. Hamma narsalar oyoq osti bo'lib yerda sochilib yotibdi. O, meni matrasim, uni qarang. Tekshiruvdan oldin qanaqa chiroyli ko'rinayotgandi. Hozir Nolan endi bir kishilik xonada yotgani uchun menda matrasim ham 2 ta va bolishim ham 2 ta. Eshityapsizmi? Jimlik. Nolan, siz hayot qanaqa zo'ra? Gaplarimni qaytib oldim. Ertalabdan bolalar oshxonada ovqat qilishayotganda mana bunday ovozlar eshitilyapti. Ey Nolan, ishlar qalay bolakay? Eshikni oching. Ozroq vaqt o'tishi bilan qo'riqchilarning kayfiyati yaxshiligi uchun Nolanni qo'yib yuborishdi va hozir biz bilan. Bo'lishga mangami? Ha janob. Rahmat. Juda ham qornim och edi, tezroq solib bering. Biz ancha vaqtdan beri qamoqdamiz, to'g'rimi bolalar? Ha, bunga juda ham ko'p bo'lib ketdi. Hayotgancha men bitta qo'riqchini telefonida ko'rgandim. Biz hali 23 soat ham o'tirmayapmiz. Rostdanmi? Xuddi menga 4 kundan beri o'tirganday bo'lyapman. To'ppa to'g'ri. Siz nimaga kuch sinashyapsiz? Bu qamoqxona bu yerda shunday qilinadi. 2, 1. Boshladik. Qana qilib bunaqa tez? Endi Noga Vet bilan Nolan qarshi. Nolan, boshladik. Boshladik. Agar yutib qo'ysangiz, har biringizga 5 mingdan. Ah, kerak emas edi. O'rtada 5 ming bor. 3, 2, 1. Boshla. Bu juda ham tez bo'ldi. Yana 5 ming tiksam katta bolalar bilan ham o'yna olasanmi? Yaxshi, qo'riqchini olib keling. Qarang, u bilan bir xil. 3, 2, 1. Boshlang. Qo'y, ishonardim senga. Unga qamoqxonadan chiqqandan keyin yutug'ini beraman. Xonalarga qayting. Uyg'oning, tashqariga chiqish vaqti. Xonani eshik tagiga turing. Endi uxladim deganimda har doim meni uyg'otishadi. Bu yerdan juda ham charchadim. Garchi tashqarida oddiy yashil maysa bo'lsa ham, shu ham katta ne'mat bizga. Ha, go! Yo'q, yoniga tegdi. Nolan.
Mana bu oyun. Bir soniyaga o'zimni mahfuz ekanligimni unutdim. Tashqaridagi o'tli maysa albatta meni ko'nglimni ochdi. Endi cho'milaman va bo'shman. Jin ursin, o'zimni yaxshi his qilyapman, lekin yig'lashga ham tayyorman. Muammo shundaki, qamoqxona sizni hamma narsalardan mahrum qoladi. Shunday qilib issiq suvdan ham mahrum bo'lasiz. Bir necha daqiqa tomonida butun kuningizni o'zgartiradi. Bolalar, 10 soatdan keyin biz bu qamoqxonaga kelganimizga 50 soat bo'ladi. Rostini aytaman, bu qamoqxonada oilasi bilan ko'rishish juda ham boshqacha taassurot qoldiradi. Dada, oyi, Nolan, Nolan, nimalar qilyapsan? Seni boshqacha tarbiyalagandik. Bu yerda menga hech kim boshliq emas. Bu yer qamoqxona, bu yerda men boshliqman. Vaqt tugaguncha yaxshi bola bo'l. Meni eshiting, men bu yerdan qochib ketaman. Yo'q, vaqt tugasa chiqasan. Ah, oyi, oyi. Mayli, bora qol. Kreska mehmon keldi. Bula qoling, bula qoling, ocha qoling, men ko'rishni xohlayman. Ko'ryapsanmi? Sening otang. Salom, bolajonim. Qo'lingni qo'y. Seni juda ham sog'indim. Bo'ldi, uchrashuv vaqti tamom. Yo'q, men bolam bilan o'tirishni xohlayman. Qarang, juda ham chiroyli. Hammani oilasi ko'rgani kelsa, men advokatim ko'rgani kelibdi bu yerda nima uchun o'tirganimni so'rash uchun. Ishlar qalay? Nima qilyapsan bu yerda, Jimmy? Bu yerga kelishni o'zim xohladim, hech narsa yomon ish qilganim yo'q. Yaxshi, nimaga aynan qamoqxonada o'tiribsan? Aynan video olish uchun shunchaki va 50 soatdan keyin chiqib ketaman. Senga hech kimni bosim o'tkazishga haqqi yo'q, xohlasang bu yerdan olib chiqib ketaman. Yo'q, bu yerda qolaman. Yaxshi, nimagaligini lekin tushunmadim. Menga bu uchun pul to'laysanmi? Albatta. Unda mayli. Keta qol, kuning xayrli o'tsin. Xavotir olmang bolalar, men advokat bilan gaplashdim, endi hammasi joyida bo'ladi. U bu yerda nima qilayotganini advokat sifatida men aniqlashim kerak edi. Nimagaligini bilmayman. Men yomon charchadim, bu yerda siqilib ketyapman, qochib ketishim kerak. Nimagaligini bilmadimmi, qamoqxonada juda ham tez ovqatlanish kerak. Bu yerda endi 2 kun bo'ldim, lekin xuddi 1 yil o'tirgandek bo'lyapman. Bolalar, oldingizda nima turganini bilasizmi? Albatta, sosiska. Yo'q, bu qamoqxonadagi eng oxirgi ovqatlanishingiz. Qamoqxona sizlar uchun bu videoda oson va qiziqarli tuyulayotgan bo'lsa, lekin hayotda yashab ko'rsangiz juda ham qiyin. Men sizlarga maslahat bermayman. Oxirgi ovqat yaxshi bo'ldi, lekin umuman sog'inmayman. Men qochib ketaman. Yot, yot, hamma yotsin. Qo'y, to'xta. Hammangiz ahmoqlarsiz. Qo'lingni yerga qo'y, yot, yot. Qo'lingni orqaga qil. Men qochib ketaman. Ana eshik. Qulup akan, qulup akan. Men taslimman. Yerga yot. Men taslimman. Yerga yot. Men taslimman. Qo'lingni orqaga qil. Meni topganingizdan xursandman, shunchaki adashib qoldim, aldayotganim yo'q. Nolan, nima foyda? O'zi 3 soat qoldi, bu nimasi? O'zingizni bosing bolalar, ananas meni qutqaruvchi inoyatim. Ananas, juda kuchli ekansiz, juda. Qamoqxonalariga kirsin. Mayli, mayli. Qo'li boryapti. Keling, hammasini gaplashib olamiz, keling. Yo'q. Hech bo'lmasa kishanlarni yeching. Agar kecha qochib ketgan bo'lganda ham mayli, uni tushunsa bo'lardi. Endi 3 soat qolganda nima foydasi bor? Nolan, buni hammasi seni deb. Oxirgi nuqtasi, yana 1 soatdan keyin chiqib ketamiz. Mahfuslar? Ha, yana yarim soat qoldi, biz chiqib ketamiz. Bizni do'stimiz Nolan yana bir o'zi. Keling, uni tabriklaymiz. 5 4 3 2 1 Biz o'tirganimizga 50 soat bo'ldi. Hammangizni tabriklayman. Va nihoyat. Biz qutuldik.